Assalomu alaykum. Nosirjon kelishimga kamera. Niqoblar joy-joyda. Bu yaxshimi? Tozalaganmiz Nosirjon. Assalomu alaykum. Sarchami yaxshi kelyapsizmi? Rahmat. Biz qanaqa quchoqlashib qadrdonlardek ko'rishardik. Holat endi vaziyat. Aholimizga bugun chiroyli narsa tayyorlaymiz. Niqoblar yangilangan. Niqoblar yangi. Bugun dolzarb mavzu. Koronavirus haqida material tayyorlaymiz. Xudo xohlasa muxlislar so'rashyapti. Chiroyli material qilib suhbat qilamiz. Va buni davomida kun mobaynida har kuni xudo xohlasa onlayn tarzda har kuni dasturni joylab beramiz. Bo'ladi. Siz bilan ham so'rashib qo'ying. Mayli, ana. Endi hozir bitta narsa, aholi uyda o'tirib xotirjam hamma informatsiyalarni o'ziga olish imkoniyati bo'ladi. Bizga bizda ham mana shu bo'yicha ozgina hissa qo'shish imkoniyati bormi? Demak, biz Usmonov, ya'ni Qirol Media Qiroli bilan ishtamiz. Siz biz uchun uyda qoling. Kanalimizda qoling. Bizda hamma ma'lumotlar yetarli, internetga tarmoq ulangan, hammasi kelib turibdi. Xudo xolasa, bularni audio, video shaklida sizlarga yetkazamiz. Sizlarda qanaqangi takliflar yoki qanaqadir savollar bo'lsa, kommentlar yozdirib, qiziqtirgan savollaringizga javob olishingiz mumkin. Biz sizlar uchun ishlaymiz. Sizlar esa biz uchun kanalimizda qoling hamda uyimizda qoling. Xudo xolasa birgalikda yengamiz. Albatta. Qanaqadir informatsiyalar yoki vahimali holatlar yoki kim bilandir bog'lanish jarayonida sizni o'ylantirgan savollar bo'lsa, bemalol kanalimiz ostida xatlar sahifasi bor, o'sha joyga qoldirishingiz mumkin. Eng cho'qqida turgan mavzu bu koronavirus. Biz hozir onlayn brifing boshlanish arafasida aynan uni kuzatib borishda siz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqani boshlaymiz. Marhamat, qani boshladik. Tushgani, lekin aholini o'zi qochib ketdi biz borganimizda. Murojaat qilgan aholini o'zi qochib ketdi. Kim chaqirgan bizni, qachon borganmiz? Olmang. Endi, vaqti kelib ketib qolyapti. Uxlab qolyapsizmi aka? Qancha ish turibdi hali bitta. O-o, g'aram ishlar turibdi. Uxlashingizni qaramay. Qanisiz ey? Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, qadrdonlar va bizning bag'ri butun o'zbek xalqimiz. Omonlikda, tinchlikda siz bilan didor ko'rishib turganimizdan g'oyat mamnunmiz va bugun siz uchun va xalqimiz uchun ularning shiddatli harakatlaridagi samaradorlikni kuzatish uchun va ilhomlarida vatanimizga sadoqat bilan ayni og'ir kunlarda yonma-yon tura oladigan yuraklar uchun murojaatimiz bor. Va biz ayni damda Qirol Media YouTube kanali ofisidamiz. Bu yerda ijodkorlar Nosirjon Usmonov, Inomjon Usmonovlar astoydillik harakati bilan bir g'oya tug'ildiki, sizga yetkazmoqni ilindik. Butun respublikamiz doirasida rahbarlarimiz aholimizni ayash, ularni asrab avaylash maqsadida tinimsiz telekanallar orqali chiqishlar qilinayotganidan vahimaga tushmagan holatda astoydillik bilan biz yurtboshimiz tomonidan chorlangan qadamlarga yonma-yon izdosh bo'lib yurishimiz ayni muddao bo'ladi. Koronavirus COVID-19 aynan bu virusning shakllanib jahondan O'zbekiston sari ham qadam qo'yishi ko'pchilikni vahimaga soldi. Lekin bizning xalqimiz diniy ulamolarimizning ham fikrlariga quloq tutdi va qo'rqmasdan, vahima qilmasdan xotirjamlik bilan bu kasallikni yengib o'tishga intilyapti, harakat qilinyapti. Xususan Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani prokuraturasi, Bag'dod tumani hokimligi, Bag'dod tumani ichki ishlar bo'limi hamkorligida astoydillik bilan aholi orasida tushuntiruv ishlari
olib borilyapti va bu o'z samarasini beryapti. Ammo ba'zi holatlarda ko'cha-ko'ylarda yurgan yolg'iz bolachalarga ko'zimiz tushyapti. Aynan bugungi holatdan bizning mavzu tayyorlash holatidagi ruhlanishimiz ham mana shu. Bizning mavzu tanlashimizga sabab bo'lgan voqelik ham mana shu. Yo'l-yo'lakay ko'ryapmiz ko'chada xotirjam, hattoki bitta ikkita maskasiz, ya'ni niqobsiz insonlarni ham ko'rib qolyapmiz. O'zingizning ehtiyot chorangizni o'zingiz ko'rmasangiz sizga kim yordam bera oladi? Butun olamga kelgan dard va bizga ham qisman o'zining ta'sir kuchini ko'rsatayotgan pallada biz xalqimizni asrab avaylash uchun o'zimizning sog'lig'imiz, nafaqat o'zimizning, balki qo'ni-qo'shnilar, yaqinlarimiz, qarindosh urug'larimiz, umuman millatimiz sog'lig'i uchun yonma-yon bo'lishga bor kuchimizni safarbar etsak bu nechog'lik to'g'ri bo'lishini his etasiz. Va uzoq yuluq gaplarga ko'ra mahallaning boshida palonchi ham kasal ekan yoki kimnidir ham tekshirgani olib ketishibdi degan vahimali holatlardan cho'chimang aslo, chunki bizda sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan bu holatga astoydil kurashayotgan alohida-alohida guruhlar bor va ular bizni aynan hududiy infeksiyalardan asrab avaylashga qurbi ham yetadi va imkoni ham bor. Faqatgina vahimali holatdan birozgina chiqib o'zimizni asrashda aynan yurtimizga, vatanimizga, davlatimizga yordam bersak bo'lgani. Bu oddiy niqob bo'lishi mumkin, lekin yo'talganda yoki qanaqadir ta'sir doirasida sizdagi holat birovga yoki birovdagi holat sizga o'tishidan asraydi. Niqobning qonun qoidalari tinimsiz telekanallar orqali aytilyapti va bu holatni biz aynan videorolik qilib chiqarishimizga maqsad ko'pchilik kitob o'qish doirasida yoki Telegram tarmoqlarini kuzatib borish doirasida o'qish temperamenti juda ham pastligini inobatga oldik va bizda ovoz bor, video bor. Xohlasa ko'rishsin, xohlasa eshitib ketishsin. Va uning quloqlariga bu ham o'ziga xos dars bo'ladi deb umid bildiramiz. Telekanallar orqali maktabga bormayotgan yoshlarimiz uchun onlayn darslar tashkil qilinyapti va darslar mobaynida ko'pchilik e'tiborsiz bo'layotganlarga alohida ta'kidlaymiz. Albatta, maktab darsliklaridan ortda qolib ketmaslik uchun harakatda bo'ling. Bugun aytmoqchi bo'lgan narsamiz Telegram kanalida maxsus kanal ochilgan koronavirus info, haqiqiy bor informatsiyalarni O'zbekistondagi vaziyatni to'la to'kis yoritib borishda eng aktiv Telegram kanallardan bittasi va aynan unga e'tibor berish, unga quloq solish ayni muddao va to'g'ri bo'ladi. O'zingizni, yaqinlaringizni asrash yo'lida ularni aynan mana shu ta'lim tarbiyalar bilan ham ogohlantirib boring deb umid bildiramiz. O'zbekistondagi barcha viloyatlarda elektr energiyasidan qarzdor iste'molchilar tarmoqdan uzilmaydi degan xabar keldi va bu ham qaysidir ma'noda aholini qo'llab-quvvatlash bo'yicha rahbariyatimiz tomonidan o'rtaga tashlangan imkoniyat. Bugungi kunda yuzaga kelgan epidemiologik vaziyat, ya'ni karantin davrida xalqqa yengillik yaratish maqsadida elektr energiyasidan qarzdor iste'molchilar, ya'ni jismoniy shaxslar haqida gap ketyapti, tarmoqdan vaqtincha ajratilmasligi belgilandi. Xotirjam bo'ling yoki uyda holat yuzasidan qanaqadir yolg'iz ayollar yoki yolg'iz insonlar yashovchi insonlar bemalol borib xotirjam to'lab kelishni o'ylamang. Uyda o'tiring. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, telekanallarning logotiplarida uyda qoling degan narsalar, hattoki eng dolzarb masala ekanini ko'rsatish uchun izoh sifatida yozilyapti. Bunga sizning diqqatingiz juda ham muhim bo'ladi. Ehtiyot choralarini ko'rish har birimizning o'zimizga bog'liq. Oilamizni asrash esa aynan sizning ruhiyatingizdan kelib chiqib, hammani ehtiyot qila olish kuchingizga bog'liq bo'ladi. Biz har kim har kuni aytayotgan gaplarini takror-takror aytayotgan bo'lishimiz mumkin, lekin vaziyatni to'la to'kis anglash uchun har qanday ko'p ovoza bo'lishi bu har birimizga foydadan xoli emas. Kuni kecha kadrlarda ko'ringan, ya'ni O'zbekistonda mashhur jurnalistlardan biri, boshlovchi, sport sharhlovchisi va umuman juda katta madaniyat sohiblaridan bittasi Davron Fayziyevning bitta maqolasiga ko'zimiz tushdi va aynan u koronavirus info sahifasiga aynan mana shu ozgina fikrlarni bayon etilgan holatda joyladi va uni siz bilan o'rtoqlashamiz. Diqqat qiling. Bolalar ham bor ekan kasallanganlar orasida demoqchi u. O'zbekistonda virus yuqtirganlar orasida bir necha bolalar borligi ham aniqlangan va ma'lum qilingan.
Endi ham kimdir qo'lini cho'zib salomlashishga jur'at eta oladimi deyapti jurnalist. Endi ham niqobsiz gerdayib marketlarga kirib, yallo qilib yurarmikan odamlarimiz? Tushundimi yo'qmi hali ham? Yoki shunchaki uzoqda ertak eshitgandek qabul qilib, yana xayolidan o'chirib tashlayaptimi demoqchi bo'lyaptilar. Karantindagi saqlanishdan qochib uyga boradigan holatlarni ham izohlab o'tgan bu yerda jurnalist. Bolani izolyatsiyada kombizon kiygan, maska taqqan shifokorlar qurshovida tasavvur qilib ko'ring. Hatto kattalar uchun ham bu katta psixologik sinov. Hali kasallik muolajalarini gapirmayapti bu yerda jurnalist. O'sha yerdagi bolalar endi birovniki emas. Endi ular haqida o'ylamaslikning ham iloji yo'q. Bolaning begonasi bo'lmaydi. Ular uchun o'zingiz uchun, yaqinlaringiz uchun qoidalarga rioya qiling. Ular juda oddiy. Qoidalar qiyin emas. Qo'l yuvish qancha o'rgatilyapti odamlarimizga, niqob taqish qoidalari qancha o'rgatilyapti, hammasiga amal qilmayotgan insonlar o'zidan o'pkalasin degan xulosa chiqadi. Yurtimizda har qanday imkoniyatlar yoki aholi doirasida jamoat joylariga borib hal qilinadigan ishlarda ko'makka o'tilyapti. Hukumat doirasida qabul qilinayotgan qarorlarning hammasida bizning manfaatimiz yotibdi. Mana shu manfaatimiz oldida biz ham yurtimizga sadoqatimizni ko'rsata olishimiz kerak bo'ladi. Qadrli yurtdoshlar, bitta sizning ehtiyot chorangiz necha kishini qutqarib qolishi mumkinligi haqida alohida urg'u bilan e'tibor tortilgan kadrlar. Endi tasavvur qiling, o'zbekistonlik mutaxassislar COVID-19 koronavirusini aniqlash tizimini ishlab chiqdi degan xabarlar tarqaldi va bu haq gap, bu bor gap. Mutaxassislar ushbu ishlanmani yaratish ustida izlanishlarni bundan anchagina oldin boshlandi. Ya'ni o'sha virus jahonga tarqalayotgan paytdan astoydil bo'lgan jamoamiz hozirgi kunga kelib O'zbekistonda ham paydo bo'lish xavfini sezgan mutaxassislarimiz hozirgi kunda bemalol va tezkorlik bilan ayni mana shu kasallik holatini aniqlash imkoniyatini yarata oldilar. Va aholi doirasida ko'pchilik qo'rqish holatida emas. O'zingizda qanaqadir koronavirus sifatlarini sezib qolsangiz yoki bundagi holatlar sizda bezovtachilik orqali ta'sir qilayotgan bo'lsa, albatta mutaxassislarga murojaat qiling. Mutaxassislar sizni hech qachon qamoqdagidek ushlab qolishga urinishmaydi. Ular sizga ko'mak beradi va biz yengil holatda osonlik bilan qutulish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Qachonki o'zbekchilik yoki sog'lig'imizga e'tibor qilmaslik holatida bemalol xotirjam yuraversak, bu dard og'irlashganda keyin uning javobi qiyin bo'lishi mumkin. Buni biz to'g'ri anglashimiz, tushunishimiz kerak. Sizda ozgina qismlarda nimadir sezildimi? Mayli boring, ko'rikdan o'ting va sizga tavsiyalar beriladi. Balki u oddiy shamollash ham bo'lishi mumkin. Sizning vahimangiz o'rinsiz bo'lishi mumkin. Lekin bir bora mutaxassislarga, shifokorlarimizga ko'rinib, o'zingizning sog'lomligingiz darajasini tekshirishingiz bu hamma uchun foyda, nafaqat siz. Nafaqat xalqimiz, balki oilangiz uchun ham foyda. Chunki eng yaqin insonlarga bu holat judayam tez o'tib ketishi mumkin. Endi o'ylab ko'ring. Hamma o'zimizdan ham ko'ra, masalan, o'zimiz qo'rqgan holatda yoki o'zimiz cho'chigan vahima holatida doktor huzuriga bormadik. Buning zamirida oilamiz, yonimizda farzandlarimiz, ayolimiz, ota-onamiz va yaqinlarimizning barchasi turibdi. Barchaning hayoti garovi evaziga siz o'zingizni ushlab saqlab qola olmaysiz. Shuning uchun mabodo sizda qanaqadir xastalik bo'lsa, yurtimizda kuch-qudrat yetarli va sizga ko'mak berish uchun bor va barcha imkoniyatni ishga soladilar. Biz shifokorlarimizga, biz mana shu epidemiologik vaziyatdagi harakat qilayotgan barcha mutaxassislarimizga ishonamiz. Bugun aholi bilan video murojaat orqali bog'lanishimizga yana bir sabab ayni damda, ya'ni 20 Bugun aholimiz bilan alohida bog'lanishimizga sabab va maqsadimiz O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi sanitariya epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi boshlig'i Nurmat Otabekov ishtirokida onlayn brifing o'tkazilyapti va ayni mana shu brifing jarayonlarida aholi tomonidan juda ko'p savollar kelyapti va savollarning eng sara, ko'pchilikka eng muhim va ko'pchilik qiziqqan, qiziqish doirasi juda ham e'tiborli bo'lgan savollarga javob berilyapti. Aynan o'sha savollardan bittasi mana kelib tushgan.
Ushbu kasallikka qarshi vaksina qachon paydo bo'ladi? Hammamiz uchun qiziq. Internet saytlarida AQSh davlatida vaksina ishlab chiqilgani, ushbu vaksina bilan bemorlarni 3 soat ichida davolab yuborsa bo'ladi deyishyapti. Shu to'g'rimi degan aholimiz tomonidan berilgan savolga endi bu yerda javob berilyapti va javobni biz hozir o'tkazib olamizda. Bir narsani aniq bilishimiz kerak. Vaksina davolash vositasi emas. U profilaktika jarayonida qilinadigan bir jarayon. Kimdir vaksina yordamida davolanibdi deysa, bu noto'g'ri talqin bo'ladi degan javob kelyapti. Va yana dastur davomida savol, ikkinchi savol kelib tushyapti. O'zbekiston 24 hamda UzReport telekanallari orqali aynan mana shu dasturni ko'ra olmay qolgan bo'lsangiz, kun davomida yana takror qo'yishlar mumkin, chunki juda ko'plab informatsiyalar aytilyapti bu yerda. Keyingi savol, kasallik qanday holatlarda o'lim bilan tugaydi? Dunyodagi 14 mingdan ortiq o'lim haqiqatan ham koronavirus tufayli ro'y berdimi degan savol tushyapti va javobga diqqatingizni qaratamiz. Koronavirus infeksiyasi chog'ida eng og'ir alomati bu nafas olishning qiyinlashish jarayoni. Surunkali kasalligi mavjud odamlar koronavirus infeksiyasi tufayli vafot etayotgan holatlari bor. Kimning yurak qon tomiri bilan bog'liq, jigar kasalliklari, qandli diabet bilan bog'liq kasalligi bo'lsa, ularda ko'proq o'lim holati kuzatilyapti. Bu rost va fakt. Italiyada o'lim holatining ko'p ekanini ko'pligi ham bu yerdagi yosh katta va surunkali kasallik ko'p insonlar borligi uchun vujudga keldi degan javobni berishyapti. Va yana bir ko'pchiligingizda, xayolingizda aylanayotgan savol, karantin paytida tibbiyot xodimlari o'z hisobidan ta'tilga chiqsa bo'ladimi? Yoki ta'til holatida ularning o'rnini bosadimi demoqchi bo'lishyapti. Hamma davolash profilaktika xodimlari jalb qilinmagan. Koronavirus infeksiyasi bo'yicha ishtirokida ehtiyoji bo'lmasa, tibbiyot xodimlariga mehnat ta'tili berilishi mumkin. Ya'ni soha bo'yicha aynan tarmoqlar bo'yicha sohasi to'g'ri kelinmasa, shifokorlarimiz bemalol dam olishlari mumkin bo'ladi. Yana bir savol, ijtimoiy tarmoqlarda chiqindixonadan ishlatilgan niqoblarni terib yurgan odamni ko'rsatishdi. O'zi doka va bir marotabalik niqoblar qanday qilib yo'qotilishi kerak degan savol va to'g'ri o'rinli savol. Ko'pincha biz niqobni taqiyapmiz va uyga boryapmiz, cho'ntagimizga solib qo'yamiz yoki tokchaga qo'yamizda, ertalab turganda yana o'sha niqobni taqib ketayotgan holatlar juda ko'p. Va xotirjam bo'lyapmizki, men niqob sotib oldim. Axir u niqobga 1.5 kun, 2 kun, 3 kun, hattoki haftalab bitta niqobni ushlab yurgan insonlar bor. Ular uchun javob. Dokadan qilingan niqoblarni iloji bo'lsa bir marta ishlatgach yo'qotish kerak. Yoqib yuborish yoki buning iloji bo'lmasa kesib butunlay yaroqsiz holatga kelish kerak. Og'izga qaytarib obormang demoqchi bo'lyapti. Niqob taqish yoki niqobni qancha muddatda ushlab yurish yoki uni qayta yuvib tozalash kabi ko'pgina tavsiyalar telekanallar orqali sizga berilyapti. Sizdan esa amal qilish o'zingiz uchun, bizga yoki boshqalar uchun emas, o'zingiz uchun faqatgina amal qilish qoidalariga rioya qilishingiz so'raladi. Yana ko'pincha aytiladi, koronavirus infeksiyasi shunday kasallikki, ushbu kasallikni bir marta yuqtirgan insonda turg'un orttirilgan immunitet hosil bo'lishi ta'kidlandi. Bugungi brifingda va brifing davom etadi. Mutaxassislarimiz aynan mana shu aholi bilan onlayn bog'langan holatda juda ko'plab suhbatlarni olib borishyapti. Va savollaringiz bo'lsa, siz Telegram kanallaridagi koronavirus info sayti xodimlariga bog'lanishingiz mumkin va ular sizga kerakli javobni aytib bera oladi. Bugungi kunda o'zimizning hayotimizda eng muhim bo'lgan yangilik deymizmi yoki xabarlar deymizmi yoki informatsiyaning boshqa turlarimi, hammasi bitta mavzuga borib taqalyapti. U ham bo'lsa koronavirus va bu virusning oldini olishda aholimizdagi ildam, shiddatli harakatlar va bu harakatlarimiz davomida biz yonimizda bir-birimizga sherik bo'lishimiz kerak. Bu sheriklik bir-biriga yaqin va quchoqlashib ko'rishish yoki bir-biri bilan qo'l berib so'rashish yoki uzoq vaqt bir yerda qadrdorligini isbotlash uchun qolish degani emas. Siz tushundingiz va amal qilasiz, hurmatli Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani va boshqa tumandagi vakillarimiz va bizni eshitib turgan
barcha respublikamizdagi yurtdoshlarimiz. Hurmatli doimiy kuzatuvchilarimiz, o'zimizdagi muhim voqealar haqida bilishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lishni va sizga yoqqan lavhalarga like bosishni unutmang. Biz siz bilan. Qirol Media, yorqin ranglar jilosi.